2015 yılda ata bola Biden'lar Ukrayna'da yedi. Vitse prezident Jo Amerikaning Ukrayna siyosati uchun mas'ul. Uning o'g'li Hunter esa qandaydir yo'llar bilan yaxshi ish topib olgan. Burisma nomli bahsli energiya shirkatining direktorlar kengashida edi. Xo'sh, ota o'g'liga yordam berganmi? Prezident Trampning shaxsiy advokatiga quloq soladigan bo'lsak, ha. Uning da'vo qilishicha, Jo Biden Ukraina bosh prokurorini o'g'li ishlagan shirkatga qarshi tergovni to'xtatishga, ko'ndirishga harakat qilib kelgan. I said I'm telling you, you're not getting $1 billion. If the prosecutor's not fired, you're not getting the money. The problem with these Trump claims is that they're just Trumpning ushbu da'vosidagi muammo shundaki, bu faqat da'vo xolos. Ha, Biden Ukrainani bosh prokurorni ishdan olishga chaqirgan. Ammo Bidenning o'g'li ishlagan shirkat ustidan tergovni aynan ana shu bosh prokuror olib borganiga doir dalil mavjud emas. Bosh prokuror korrupsiyaga qarshi kurashga to'sqinlik qilayotgani va ketishi kerakligi borasida o'zaro yakdillik bo'lgan. Amerikaning keyingi prezident saylovlariga hali 1 yildan ko'proq vaqt bor. Hali Biden va Ukraina haqida ko'p gapiriladi. Ularning orasida haqiqati ham, yolg'oni ham bo'lishi turgan gap.